Kelmasalar kerak. Ketaveramizmi? Hamma o'tirsin, ustoz chaqirib keldim. Dars bo'lar ekan. Vatan! Uyga vazifani eslatma. Ustoz, 30 varoq konspekt beruvdingiz, yozib keldim. Voy, top. 1-oktyabrga ustozga bokal sovg'a qilamizmi? Nima? Sizlarga shuncha yil beminnat ta'lim bergan insonga bokal ravo ko'rasizlarmi? Bokal yoniga paxta gulli choni ham qo'shib beraylik. Yomonam paxta qo'yasan-de. Oxirgi partada kim nos chakdi? Yo'q, ustoz, nos sursin, biza chakmadik. Yo'q, ustoz, bizani sinfdagi bolalar chekmaydi. Ko'zimga qara. Qidding-u. Xayriyat, bir minut qoldi. Ustoz, Mendeleyev jadvalini bitta takrorlab olaylik. Voy onasini emsan, bizani o'rnimizga ham o'qi, o'qib olim bo'larmidi, Vatan? Men maktabga o'yin kulgi uchun kelmayman, o'qigani kelaman. Bora. Звонок o'quvchiga emas, o'qituvchiga chalinadi. Zaynab! Zaynab!